Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme la ilme lana illa ma 'allamtana innaka entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtana innaka entel cevvadul kerim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hak subhanahu ve teala'ya hamd, sanalar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu salamlar, uzatning sahabalariga Allah'ın razılığı, ularga kıyametke kadar hak yolda ergeşken ahli iman, ahli islamga Allah Taala'nın nusrati, najoti ve rahmeti bulsun. Allah'ın mana merhameti, tevfiqi bilen bugünkü Kur'an ilimleriga bağışlangan suhbatimizden navbatdagi sonini sizler bilen ortaklaşıp durupmiz. Bugünkü mavzuyimiz Kur'an ilimlerinin içiden alohida bir mavzu olarak sarlavha sifatida Kur'an-ı Kerim'de en avval nazil bugen ve ondan keyin yoki en ahir nazil bugen ayetler, vahiyler, suralar doğrusidagi ilim doğrusida suhbatlaşmoqchimiz. Bu ilimni bilishlik, bunun manfaatları musulmon shaxsiyat hayotida, uning ruhiyatida, unga tegishli jarayonlarda ne kadar ahamiyat kasb etishligini suhbatda oxirida inshaalloh hammamiz o'z guvohi bo'lamiz. Shuning uchun diqqat bilan, e'tibor bilan bu suhbatni tinglashimiz kerak. Chunki sabab Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolodan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lar ekan, u bir kitob holatida bir butun nozil bo'lganligi yo'q. Qur'oni Karimni barchalarimiz juda yaxshi bilamiz. Alloh subhanahu va taolo Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni tanlab payg'ambar deb saylaganidan keyin 23 yillik mobaynida, hayot mobaynida nozil qildi. Qur'oni Karim insonlarning hayotiga aralashdi. Odamlarning mushkulotlariga, ularning ichlaridagi tashvishlariga, hayotlariga aralashib, inson hayoti bilan qorishib ketdi. Shuning uchun ham biz albatta bilishimiz lozim bo'lgan narsalardan, bilimlardan, ya'ni Qur'onga tegishli bilimlardan yana biri Qur'oni Karimdagi avval nozil bo'lgan va keyin nozil bo'lgan suralarni oyatlarini imkon qadar ajratib bila olishimiz. Zotan bu mavzu to'g'risida Qur'oni Karimda falon oyat birinchi nozil bo'lgan, fiston oyat undan keyin yoki undan oldin falon oyat nozil bo'lgan degan jumla hech qayerda uchramaydi. Qur'oni Karimni o'zi bilan amal qilaman deydigan odam Qur'oni Karimning har qanday oyatini olib, o'zining botil aqidasiga dalil qila oladi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimga biz hadisi shariflar yog'dusida tikilishlikka majbur ekanligimizni shu mavzuda ham ko'ramiz. Usuli din ulamosi aytadiki, usul ulamosi aytadiki, sunnati saniyadan ko'ra Qur'oni Karim sunnatga muhtojroqdir. Ya'ni Qur'oni Karimni sunnatga muhtojligi sunnatni Qur'onga muhtojligidan ko'ra ortiqroq turadi. Ya'ni Qur'onni sunnatsiz tushunishligini deyarli hech qanday imkoniyati yo'q. Ya'ni to'g'ri ma'nodagi intizomli sof musulmon hayotiga tegishli bo'lgan mavzu, hukmlar, mavhumiyatni barchasini sunnat orqaligina yuzaga chiqarish mumkin. Mana bu mavzuda shuni hozir suhbatni oxirigacha eshitilsa, inshaalloh yuzaga chiqadi haqiqati. Qaytaramiz. Qur'oni Karimda qaysi oyat avval nozil bo'lgan va qaysi oyat keyin nozil bo'lganligi to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'q. Shuning uchun ham botil egalari avval nozil bo'lgan oyatni olib, undan keyin nozil bo'lgan oyatlarning o'rnini almashtirib, xohlagan hukmlarini chiqarib, o'zlarining botil tushunchalariga Qur'ondan dalil qilish imkoniyatiga ega bo'laveradilar. Biz ahli sunna va jamoa aqidasidagi ulamolarga ergashgan holda Qur'oni Karimning asl sabablari va uni nozil bo'lishlik siralari, darajatlarini hadisdan o'rganib, sof islom tushunchasini shakllantirishlikka imkoniyatni topa olamiz.
xolos. Ya'ni Qur'oni Karimni odamlarni qo'liga berib qo'yib, xohlaganda amal qilib ketaverish deyishlik insonlarni faqat va faqat botilga, zalolatga itarib yuborishlikdan boshqa narsa emas. Qur'oni Karimda eng avval qaysi oyat nozil bo'lgan degan savolni bu mavzu jarayonida oldimizga qo'yib, shu haqida o'rganib ko'ramiz. Qur'oni Karimda eng avval nozil bo'lgan oyat jumhurni ittifoqi bilan Iqro surasining dastlabki oyatlari. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Iqro bismi robbikallazi xalaq, xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akram allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Ana 1-5 oyatlar. Iqro surasining 1-5 oyatlari. Buni qayerdan bilamiz? Qayerdan bilamiz buni? Mana faqat Qur'ondan biz amal qilamiz degan odamlarga savol. Bizga Qur'on yetadi deydigan insonlarga savol. Bu oyatlarni ilk nozil bo'lganligini biz qayerdan bilamiz degan savolni bering, birortalarda javob berisha olmaydi. Chunki Qur'onni sirasiga ko'ra bu 30-poradagi Qur'on sura. Bu savolingizga ular mantiqiy qochish uchun o'zlariga bahona qidirishlari mumkin, aytishlari mumkin. Uni nima foydasi bor? Biz avval nozil bo'lganini bildik nima? Keyin nozil bo'lganini bildik nima? Uni nima foydasi bor deyish mumkin. O'sha foydasi bor va buni bilmasligini zarari borligini suhbat davomida isbotlab beramiz. Biz Ahli Sunna va Jamoa ulamolarining manhajiga ko'ra bu oyati karimalarning ilk nozil bo'lganligini hadisi shariflardan bilamiz. Bunga Imom Buxoriy va Imom Muslimlar Oyisha onamizdan rivoyat qilgan hadis dalil bo'ladi. Oyisha onamiz radhiyallohu anha o'sha Qur'on vahiysi to'g'risidagi, ya'ni Imom Buxoriyda Badul Vahiy deb boshlangan bobda keladi bu hadis. Vahiyni boshlanishi mavzularida rivoyat qilib aytadilarki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ilk vahiy yo'li tush, ro'yoyu sodiqa, sodiq tushlar ko'rish bilan boshlandi, deydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'sha dastlab 40 yoshga to'layotgan paytlarida nima tush ko'rsalar, kunduzi o'sha tushlarini oydin ko'rardilar. Tushlarida nima ko'rgan bo'lsalar, o'ngilarida ham o'shani ko'rardilar. Shu holatda keyin payg'ambar alayhi salatu vasallam odamlardan xoli qolishlikni xohlab qoldilar. Xiro tog'iga chiqdilar, g'ori Xiroga. U joyga borib taxannus, ya'ni gunohlardan saqlanish degan ma'nodagi Ibrohim alayhissalomdan qolgan ibodatda turib bor bu. Odamlardan ajralib, alohida ruhbon, ya'ni ajrab chiqib ibodat qilishlik nomini aytiladi. Ushunaqa qilib ibodat qila boshladilar. Tayyorgarlik qilardilar, kunlik, haftalik, oylik, yegulik zotni tayyorlab, g'ori Xiroga chiqib, o'sha joyda o'zlari bilgancha ibodatni qilardilar. Bir kun deydilar, Alloh subhanahu va taolo tomonidan farishta keldi. U farishtani farishta ekanligini dastlab bilmaganlar. Bir ovoz keldi, aytdiki, bir farishta kelib aytdiki, "Iqro" dedi. "Ey Muhammad, o'qigin" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ma ana biqoriin, men o'quvchi emasman" dedilar. Haligi farishta payg'ambar alayhissalomni juda qattiq siqdi. Hatto og'ir keldi deydilar. Keyin qo'yib yuborib yana Iqro deb o'qi dedi. Yana men o'qishni bilmayman dedim. Ikkinchi marta ham qattiq meni o'rab olib juda qattiq siqdi. Va hatto og'ir keldi. Va yana qo'yib yuborib yana Iqro dedi. Uchinchi martadan keyin o'sha biz hozir yuqorida o'qigan Iqro surasining dastlabki 5 oyatlarini aytdi. Nozil bo'ldi shu oyatlar. Mana hadis sharif Oysha onamizdan rivoyat qilingan Buxoriyda va Muslimda kelgan hadis. Mana shu hadis orqali eng dastlab nozil bo'lgan oyatlar Iqro surasining dastlabki oyatlari ekanligini bilamiz. Endi yana bir qiziq hodisa bor. Ya'ni hadisni tan olmaydiganlar yoki hadisga shubha uyg'otadiganlar hadislar orasidagi o'zaro bir-biriga ziddiyatga o'xshab ko'ringan. Zohirda unisi bunisini tasdiqlamaydigan unisi boshqa bir gapni gapirsa, boshqa bir hadis boshqa gapni gapirgan hadislarni o'rtaga olib kelishib, mana hadislarni ahvoli. Bunisida mana bu hadis ma'noni aytayapti, mana bunda mana bu ma'noni aytayapti deb
hadislarga shubha uyg'otadigan toifalarni qiliqlari bor. Shu qiliqlardan yana bittasi shu eng avval nozil bo'lgan oyatlarga tegishli hadislardan yana birini keltirib aytishadiki, mana buni ham Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan Jobir ibn Abdullohdan Abu Salama ibn Abdurrahman radhiyallohu anhu so'raganlar. Bu ham demak Buxoriy va Muslimda rivoyat hadis. Eng avval nozil bo'lgan Qur'ondagi eng avval nozil bo'lgan oyat ya ayyuhal muddassirmi yoki iqro bismi robbikallazi xalaqmi deb so'raganlar. Shunda Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu aytganlarki, men Nabiy sallallohu alayhi va sallamni o'zlaridan eshitdim. U zot sallallohu alayhi va sallam Xiro g'oridan qaytayotgan paytlarida osmonda kursiyda o'tirgan farishtani ko'rdilar. Ko'rganlarini aytdilar va undan qo'rqib uyga kelib Hadicha onamizga zambiluni dathiruni meni o'rab qo'yinglar, meni burkab qo'yinglar dedilar. Ana shu holatda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ya ayyuhal muddassir qum fa anzir oyati nozil bo'ldi degan. Mana Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisga ko'ra birinchi nozil bo'lgan sura ya ayyuhal muddassir qum fa anzir degan ma'no kelib chiqyapti. Yuqorida aynan Buxoriy Muslimni o'zlarida yana bir rivoyat kelib turibdi. Eng avval nozil bo'lgan oyatlar Iqro bismi robbikallazi bo'lyapti. Ana endi mana shu joydagi shubhalarni qanday biz rad qila olamiz? Hadislarga shubha uyg'otishga urinayotgan, islomga orqadan xanjar sanchishlikka urinib turgan shaqollarga qarshi qanday javob bera olamiz? Degan savol mantiqiy savol va buni hech ikkilanmasdan, hech qo'rqmasdan bu hadislarni o'zaro bir-biriga bog'lay olishlik imkoniyatimiz borligini har joyda ayta olishimiz kerak. Bu suhbatimizni o'sha mavzuga ham yaxshi e'tibor qaratsak, inshaalloh ma'rifat hosil bo'ladi. Hadis ulamolari hadislar zohiriga ko'ra bir-biriga zid ko'rinib qolsa, masalan, mana hozirgi hadisga o'xshagan Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadis, u ham sahih, Buxoriy Muslim rivoyat qilgan va Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis, bu ham Buxoriy Muslimda rivoyat qilgan. Avvaliga Oysha onamiz Iqro bismi robbikallazini avval nozil bo'lgan deyaptilar. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu bo'lsalar ya ayyuhal muddassir avval nozil bo'lgan degan ma'noni aytyaptilar. Mana shunaqangi holat bo'lib qolsa, muhaddislarimiz hadislar zohirida bir-biriga zid kelib qoladigan bo'lsa, uch xil yo'l bilan ularni muvofiqlashtiriladi. Ya'ni bu mushkulni, bu ishkolni uch xil yo'l bilan yechiladi. Birinchi yo'l hadislarni orasini jamlash yo'li. Buni al-jam'u baynal ya'ni mutag'ayyirayn yoki bir-biriga zid bo'lgan ikkita mavzuni bir-biriga o'rtaga jamlash deydi. Buni qanday jamlanadi desa, avvalgi hadisni ma'nosi mana bu. Keyingi hadisning ma'nosi mana bu. Shunga ko'ra ikkalasi to'g'ri aytilgan hadis degan kriteriya bor. Buni o'ziga yarasha jamlashligini o'ziga yarasha usullari bor. Hozir usullardan biz inshaalloh foydalanamiz. Ikkinchi turi bor. Hadislarni bir-biriga zohirda bir-biriga zid kelib qolgan hadislarni o'zaro muvofiqlashtirish yoki oradagi ishkolni yechishlikni ikkinchi yo'li da'vo yo'li deyiladi. Da'vo yo'li nima degani desa, birinchi hadis nasx bo'lgan, ikkinchisi mansux. Birinchisi nosix, ikkinchisi mansux degan da'voni qilish. Bu da'voni qilish deb nomlanishining sababi bu da'voni qilgan odam isbotlab bera olishligi kerak. Bir hadisni nasx bo'lganligini isbotlashlik uchun juda ham katta manbaga ega bo'lish kerak. Shuning uchun ham men hadisdan olib ketaveraman, men oyatni o'zidan olib ketaveraman deydigan odamlarning gaplarida to'g'rilikka o'xshagan gap bo'lishi mumkin, lekin ularda asl manba o'sha hadis va oyatlardan xohlaganday olib ketishlikka yaramaganligi uchun ularning gaplaridan ko'zlangan maqsadni botil deyiladi. Ikkinchi usul nima ekan? Hadislar orasida unisi bunisini nasx qilgan degan da'voni qilish va uni isbotlab berish. Uchinchi bosqich bor. Uchinchi bosqich tarjih deyiladi. Tarjih. Ya'ni
deylik, birinchi bosqichni eplab bo'lmadi. Misol uchun deylik, u hadisni ham, bu hadisni ham orasini jamlaydigan asoslarga ega bo'lmadik. Nima qilamiz desa, ikkinchi bosqichga o'tamiz. Ikkinchi bosqich bu hadis, ana ikkinchi hadisni nasx qilgan deymiz. Uni ham eplab bo'lmadi. Nasx da'vosini ham isbotlab bera olmadik. Uchinchi bosqichda nima qilamiz desa, uchinchi bosqichda tarjih yo'lini tutiladi. Tarjih degani bu hadisni, birinchi hadisni quvvati ikkinchi hadisning quvvatidan mana bu asoslarga ko'ra quvvatli hisoblanadi. Shuning uchun quvvatli hadisni gapini olamiz, quvvatsizni tashlaymiz deydi. Aynan shu tarjih masalasini 120 dan oshiq uslubi bor. Buni Imom Suyuti bo'lsalar kerak keltirganlar, tarjih ilmini, ya'ni tarjih usullarining asoslari 120 dan oshiq deydilar. Ya'ni mana bu asosga ko'ra bu hadis bundan ustun degan. Mana bitta misol keltiraman. 118-dan mi keltirganlar, Imom Buxoriy va Muslimda rivoyat qilingan hadis boshqa sunanlarda rivoyat qilingan hadisdan ustun turadi deganlar. Bu 119-chi asos hisoblanadi. Tarjihni shu asoslaridan biri sifatida. Har doim ham bunaqa emas. Agar hamma narsa to'g'ri kelib qolsa, Buxoriyda rivoyat qilingan, Muslimda rivoyat qilingan hadis boshqa sunanlarda rivoyat qilingan hadisdan ustun turadi deganlar. Tushunarliga, demak, hadislarning o'rtasidagi ziddiyat ko'zga ko'ringan, zohirdagi ziddiyatni ko'rganda darrov buni inkor qilib, mana hadislar bir-birini inkor qiladi demaslik kerak. Bu uchta yo'l bilan uni muvofiqlashtirish va o'rtadagi tushunmovchilikni yechish imkoniyatiga ega bo'linadi. Biz shu uslubga ko'ra hozirgi ikkita hadisni o'rtasidagi tushunmovchilikni yechishga harakat qilib ko'ramiz. Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda Oysha onamiz aytayaptilarki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xiro g'origa borganlarida avvalo o'sha farishta kelib Iqro surasi oyatini nozil qildi deyaptilar. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhuni rivoyatlarida bo'lsa, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga avval nozil bo'lganlardan bo'lgan sura Muddassir surasining ilk oyatlari, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir oyatlari deganlar deyaptilar. Matnni o'rgangan ulamolar aytadiki, uch xil to'rt xil bu ma'nolarni o'zaro bir-biriga to'g'ri keltirish uchun uch xil to'rt xil narsalarni aytishgan. Mana birinchisi Iqro oyati bilan boshlangan suraning maqsadi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nubuvvatni ato qilish hisoblanadi. Nabiylik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Iqro bismi robbikallazi xalaq buyrug'i bilan nabiy bo'ldilar. Payg'ambarlikni ham nabiy ham rasullik maqomi bor. Bizni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham nabiylar, ham rasullar. Nabiy bilan rasulni nima farqi bor desa, nabiy Allohdan kelgan vahiyni faqat o'zi amal qila oladi. O'ziga tegishli bo'lgan vahiy nozil bo'ladi, boshqalarga aytmaydi. Shu nabiylik maqomi hisoblanadi. Rasul nima desa, rasul o'ziga kelgan vahiyni boshqalarga aytib, ularni ham ogohlantirib, ularga ham vahiyni buyruqlarini buyursa, u rasul bo'ladi. Shu ma'nodan kelib chiqib, Iqro bismi robbikallazi xalaq surasi oyati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nabiy bo'lishliklari ma'nosida birinchi nozil bo'lgan oyat hisoblanadi. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir bo'lsa, ey burkanib yotgan zot, turing, ogohlantiring degan buyruq esa payg'ambarimizni rasul ekanliklarini e'lon qilgan birinchi oyat hisoblanadi. Ana ikkita bir-biriga tushunmovchilikka o'xshagan oyatlarni, ya'ni hadislarni o'zaro bir-biriga mana shunday muvofiqlashtirishgan ekan. Bunga ikkinchi uslubda aytishganki, Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu o'zlarining hadislarida aytayaptilarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xiro g'oridan qaytib kelayotganlarida farishtani ko'rdilar. Va uylariga borganda o'zimni o'rab qo'yinglar dedilar va u kishini o'rab qo'yganlardan keyin ya ayyuhal muddassir oyati nozil bo'ldi deyaptilar. Bundan Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu Iqro sura Iqroni avval Xiroda nozil bo'lganligini bilganlar va rasullik risolat ma'nosidagi oyatlardagi ilk oyat ya ayyuhal muddassir ekanligini aytganlar deyishgan. Imom Zarkashiy Al-Burhon fi Ulumul Qur'on degan Burhon degan asarlarda shu ikkita hadisni jamlashlik, ya'ni o'rtasidagi
nomuvofiqlikni muvofiqlashtirishlik mavzusida ba'zi ulamolarning gaplarini keltirib aytgan ekanlarki, ba'zilar aytadiki, Jobir ibn Abdulloh Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan vahiyning nozil bo'lishlik sirasini, ya'ni bosqichini eshitayotgan paytida Xiro g'orida ilk Iqro surasi nozil bo'lganligi mavzusini eshitmay qolgan. U o'sha gapni boshini eshitmasdan davomini eshitib turib, shu Muzammil surasi birinchi nozil bo'lgan bo'lsa kerak deb gapirib yuborgan degan gapni gapirgan odamlar bor. Bularning bu da'volari botildir. Chunki deydilar Imom Zarkashiy. Chunki Jobir ibn Abdulloh ochiq-oydin aytayaptilarki, Xiro g'oridan qaytib kelayotgan paytlarida farishtani ko'rdilar va o'sha farishta ya ayyuhal muddassirni keyin nozil qildi deganlarida, demak, Xiro voqeasini bilganliklarini dalolat qiladi degan ekanlar. Yana uchinchi bir hadis bor. Bu uchinchi hadisni rivoyat qilinishicha eng avval nozil bo'lgan sura Fotiha surasi degan hadis ham bor. Buni Abu Ishoq Abu Maysarani tariqidan yo'lidan rivoyat qilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'sha ilk nozil bo'lgan sura ayting qul alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim maliki yawmiddin ila oxirigacha shu Fotiha surasini oxirigacha degan rivoyatni ham keltirishgan. Bu rivoyat yuqoridagi rivoyatlarga qanday muvofiqlashtiramiz desa, buni ulamolar aytgan ekanki, payg'ambarimizga nabiylik bashorati birinchi bo'lib Iqro bilan bo'lgan, rasullik bashorati ya ayyuhal muddassir bilan bo'lgan, undan keyin eng birinchi bo'lib butun holatda nozil bo'lgan sura Fotiha surasi deyishgan ekan. Bu hadis shunga dalolat qiladi. Tushunarlimi? Demak, birinchi bo'lib nabiylikka dalolat qiladigan va mutlaqan birinchi bo'lib nozil bo'lgan oyatlar Iqro surasining dastlabki 5 oyati, undan keyin rasullikka dalolat qiladigan ikkinchi navbatda ikkinchi, lekin rasullik mavzusida birinchi bo'lib tushgani ya ayyuhal muddassir, undan keyin uchinchi sırada turgan navbatda uchinchi sırada, lekin sura ma'nosida butun sura sifatida eng birinchi nozil bo'lgan sura Fotiha surasi ekan. Demak, biz tushundik bu qisqa iboralar bilan. Dastlab nozil bo'lganlik to'g'risida mutlaq xulosa sifatida aytamiz, Iqro surasining dastlabki 5 oyatlari eng birinchi nozil bo'lgan oyatlar hisoblanadi. Ya ayyuhal muddassir undan keyin nozil bo'lgan, lekin rasullik payg'ambarimizga risolat vazifasini yuklash ma'nosida ya ayyuhal muddassir oyatlari nozil bo'lgan. Sura sifatida, butun sura sifatida Fotiha surasi ilk nozil bo'lgan suralardan hisoblanar ekan. Bu xulosamiz, demak, avval nozil bo'lganligini bilishimiz mavzusidagi gaplarga tegishli edi. Endi eng oxirida nozil bo'lgan, Qur'oni Karimda eng oxiri nozil bo'lgan oyatlar to'g'risida ham 9 ga yaqin gap bor. Ulum Qur'onda 9 10 ga yaqin, ya'ni 9 ta misolni keltirishgan ekan. Hammasini o'zining rivoyatlari bor. Misol uchun eng birinchi eng oxiri nozil bo'lgan oyat ya ayyuhallazina amanu taqulloha va daru ma baqiya minar riba degan Baqara surasining 278-oyatini aytilgan. Buni Imom Buxoriy ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qilib keltirgan. Yana boshqa bir rivoyat bor. Unda Baqara surasi, bu ham Baqara surasining 281-oyatida Wattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh oyati nozil bo'lgan. Buni ham eng oxiri nozil bo'lgan oyat deyishgan. Buni Imom Nasoiy, Ibn Abbos, Sa'id ibn Jubayrlardan rivoyat qilgan ekan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh. Yana bir gap bor ekan, eng oxirgi nozil bo'lgan oyat Dayn oyati. Baqara surasining oxiridagi shu bir bet to'la oyat. Buni Sa'id ibn Musayyib radhiyallohu anhu rivoyat qilgan, dan rivoyat qilingan. Demak, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh oyati shu eng oxiri nozil bo'lgan oyatlardan deyilgan ekan. Bu uchala rivoyatni, uch xil rivoyat oxiri nozil bo'lgan deb aytilgan uchta muhaddisni uch xil rivoyatini jamlash, orasini jamlashda ulamolar aytgan ekanki,
Bular tartib ma'nosida eng oxiri nozil bo'lgan degan ma'noda emas, balki hukm ma'nosida. Hukm ma'nosida. Masalan, oldi berdi masalasida eng oxirgi nozil bo'lgan oyat Dayn oyati. Shu Dayn oyatidan keyin bo'ldi. Daynga tegishli boshqa oyat nozil bo'lmadi degan ma'noni ifoda qiladi. Bu bir ribo oyatlari mavzusi ko'p muhokama qilingandan keyin oyat karimalar orqali eng oxirida o'sha ribodan eng sarqitini ham ozginasini ham tark qilinglar degan oyat eng oxirgi nozil bo'lgan oyat deb jamlashgan ekan. Xo'p. Yana rivoyatlarning ichida yastafsunaka qulillahu yuftikum fil kalala bu Niso surasining 176-chi oyatida shu oyat bor. Bu oyatni ham oxir nozil bo'lgan oyatlardan degan hadislar bor. Buni merosga tegishli masalalarda eng oxir nozil bo'lgan oyat deb ta'vil qilingan. Ya'ni o'sha yuqoridagi hadislarni jamlashlik usuliga ko'ra yastafsunaka qulillahu yuftikum fil kalala, ya'ni farzand bola chaqasiz hech kimsiz bo'lgan inson o'lsa, uning merosi qanday bo'linishi to'g'risida sizdan fatvo so'rashadi degan oyat. O'sha fatvo haqidagi oyat Qur'oni Karimdagi meros masalalaridagi eng oxirgi nozil bo'lgan oyat hisoblanadi deyishgan. Tavba surasining ham eng oxirgi oyatlari bor. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum deb boshlanadigan oyat to oxirigacha. Buni ham eng oxiri nozil bo'lgan oyat degan hadis bor, lekin buni o'sha hadis muhaddis ulamolarimiz aytishganki, Tavba surasining eng oxirgi nozil bo'lgan oyati degan ma'noda tushunamiz bu hadislarni deyishgan. Yana Imom Termiziy hokimlardan rivoyat qilinadi, Oysha onamiz radhiyallohu anhodan ular rivoyat qilib keltirishgan, eng oxiri nozil bo'lgan oyat bu halol va haromga tegishli oyatlar bo'lib, Alloh subhanahu va taolo Oli Imron surasining 195-chi oyatida shu oyatlarni nozil qilgan. Fastajaba lahum robbuhum anni la udi'u amala amilin deb boshlanib, oxirigacha ketgan oyat. Buni ham o'sha halol haromga tegishli fiqhiy masalalarda shu oyatlarni eng oxiri nozil bo'lgan deb ta'vil qilishgan ekan. Mana qarang, hadislardagi turli ko'ringan. Zohirda siz biz uni bilmasdan nimaga bu hadisda bunday deyapti-da, bunisida tamoman boshqa narsani aytayapti degan ikkilanish qalbimizga tushishi mumkin. O'sha qalbimizdagi ikkilanishlikni ulamolar yechib berishyapti. Mana bu oyat halol harom masalasida eng oxiri nozil bo'lganligi uchun eng oxiri deb aytilgan. Mana bu oyat oldi berdida dayin masalasini eng nuqtasini qo'yib oxirida shu nozil bo'lgan. Bu Tavba surasining oxirisi deb, demak, muvofiqlashtirsa bo'ladigan o'zaro orasidagi ma'nolarni bir-biriga jamlash imkoniyati borligi uchun buni keltirib berishgan ekan. Ana endi yuqoridagi gapimizni isboti uchun asl mavzuni aytamiz. Biz o'sha avval nozil bo'lganini bilishligimiz bilan oxiri nozil bo'lganini bilishligimizni nima foydasi bor degan savolga javob tariqasida mast qiluvchi ichimliklarni harom qilinishiga tegishli oyatlarni buni o'rganib chiqqanimizda bizda ishonch hosil bo'ladi. Xo'p, mana Qur'oni Karim qo'lingizda turibdi. Hadis shariflar yo'q. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda xamirga tegishli ochiq-oydin 3 oyat nozil qilgan. Ishora sifatida 1 oyat nozil qilgan. U ishora sifatidagi oyat emas, o'sha 3 ochiq zohir oyatlarni zikr qilamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 3 joyda xamir, mast qiluvchi narsalarning harom ekanligiga tegishli oyatlarni shu 3 oyatni ichida aytgan. Birinchisi yas'alunaka anil xamri val maysir. Sizdan ichimliklar, ya'ni mast qiladigan moddalar va qimor haqida so'rashadi degan oyat. Bu oyat karimada xamirni mast qiluvchi ichimlikni keskin bir hukmi yo'q. Yana bir oyat bor: "Vala taqrabus solata va antum sukara." Namozga mast holatinglarda yaqinlashmanglar degan oyat. Bu ham Qur'oni Karimda bor. Yana bir oyat karima mana Maida surasida Alloh taolo "Ya ayyuhallazina amanu innamal xamru val maysir" deb boshlangan oyat. Bu 3 oyatni o'rtaga qo'yib qo'ysangiz, mana hadis yo'q, hadisdan foydalanmaymiz degan odamlar bu oyatlarning qaysi biri avval nozil bo'lganligini bilmasa va bularni odamlarning ixtiyoriga qo'yib qo'ysa, mana oyatlar turibdi, xohlaganini xohlagan paytda
amal qilib ketaver deydigan bo'lsa, shu 3 oyat bilan qalbi buzuq, shariatga xiyonat qilmoqchi bo'lgan toifalar xamirni, ya'ni mast qiluvchi ichimliklarni harom ekanligini isbotlab bera olmaydi. Nima uchun? Chunki aytishi mumkinki, dastlab Moida surasidagi oyat nozil bo'lgan deyish mumkin. Unda qanday bo'ladi? Birinchi Alloh taolo juda odamlar ichkilikka berilib, ichkilikni orqasiga mukkasidan ketib, juda haddan oshgan paytida Moida surasini oyatini nozil qilgan. Ey iymon keltirganlar, bu qimor, mast qiluvchi ichimliklar shaytonning amali, bundan saqlaninglar deb odamlarni qattiq ogohlantirgan dastlab. Odamlar ozgina ogohlanib ichmay qo'yishgan, hech kim ichmay yurgan paytida keyin ikkinchi oyat nozil qilgan. Ey iymon keltirganlar, sizlar mayli ichaveringlaru, faqat namozga yaqinlashmanglar degan. Deb ikkinchi oyatni dalil qilsa, keyin uchinchisida sizdan mast qiluvchi ichimliklar qimor haqida so'rashadi. Uning foydasi ham bor, lekin gunohi ham bor. Gunohidan ehtiyot bo'lib, foydasidan foydalanaveringlar degan desa, Qur'oni Karimning o'zi bilan ichish madaniyatini o'rgatayotgan bo'lib qoladi. Mana biz dastlab nima uchun bilishimiz kerak? Dastlab qaysi bir nozil bo'lganligi to'g'risida murojaat qilishimiz kerak bo'lgan hadislarga nima uchun muhtojmiz? Usuliddin, usul ulamolari nima uchun aytishyapti? Qur'on hadisga juda ham muhtoj deb. Ya'ni hadis Qur'onga emas, Qur'on hadisga muhtoj. Qur'onni tushunishligimiz uchun hadisga muhtojlik ko'proq deyapti. Chunki mana shu hozirgi bitta misolda mast qiluvchi ichimliklarning harom ekanligini Qur'oni Karimning o'zidan hech kim hech qachon isbotlab bera olmaydi. Buzuq toifalar hadislarni inkor qilsa, Qur'oni Karimda ichkilikni harom demagan deb bemalol aytib sizga ishontirib bera oladi. Ana ularni inkoriga Imom Tayolusiydan rivoyat qilgan, Imom Tayolusiy degan musnat yozgan zot bor. Shu musnat sanatlarni payg'ambar alayhissalomga yetkazib yoki bir kishi, bir shaxsdan rivoyat qilingan hadislarni to'plab keltirgan kitobi bor va Tabaroniyni ham rivoyatlarida aynan shu mast qiruvchi ichimliklar to'g'risida rivoyat kelgan. Bu rivoyatni Ibn Umar radhiyallohu anhumodan keltirgan. U kishi aytadilarki, "Nazala fil xomri 3 ayat." Mast qiluvchi moddalar to'g'risida 3 oyat nozil bo'ldi. "Avvali shay'in," eng birinchi deyaptilar, "yas'alunaka anil xomri wal maysir." Sizdan mast qiluvchi moddalar va qimor haqida so'rashadi degan oyat. Birinchi bu nozil bo'ldi. Qul fihima ismun kabiru va manafi'u linnas va ismuhuma akbar min naf'ihima oyati nozil bo'ldi. Ayting, bu mast qiluvchi ichimlik va qimorni gunohlari bor. Manfaati ham bor, odamlar uchun manfaati ham bor va gunohi ham bor. Lekin gunohi manfaatidan ko'p degan oyat nozil bo'ldi. Shunda odamlar ichida gap tarqaldi. Mast qiluvchi ichimlik harom qilindi yo'q degan gap tarqaldi. Lekin o'sha paytda odamlarni ichida u mast qiluvchi ichimlikka o'rganib qolgan odamlar bor ekan, kelib Alloh, ya Allohning rasuli, da'na namtafi'u biha kama qala Alloh. Alloh aytgani singari foydasi bor deyapti-ku Alloh. Shu foydasidan foydalanib turaylik, qo'ying bizni. Hozircha bu mast qiluvchi ichimliklarni harom demay turaylik, deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sukut saqladilar, ularga indamadilar. Chunki hali keskin oyat yo'q. Summa nazalat hadhihi al-aya. Keyin mana bu oyat nozil bo'ldi. La taqrabus solata va antum sukara. Mast holatingizda namozga yaqinlashmanglar degan oyat nozil bo'ldi. Faqila yana gap tarqaldi odamlar ichida. Hurrimatil xomr. Mast qiluvchi ichimlik harom bo'ldi mana degan gap tarqaldi. Lekin yana haligi ichkilikka sal mukkasidan ketgan odamlar payg'ambar alayhissalom oldiga kelishib, "Ey Allohning rasuli, ichib turaveraylik-u, ichgan paytimizda namozga yaqinlashmaylik. Oyatda shunaqa deb turibdi-ku Alloh taolo" degan yana fatvo qidirishdi. Payg'ambar alayhissalom yana indamadilar, ularga sukut saqladilar. Ana undan keyin oxirgi martaga 3-chi oyat nozil bo'ldi deyaptilar rivoyatda. "Ya ayyuhallazina amanu, innamal xumru wal maysir والانساب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون اي ايمان keltirganlar albatta mast qiluvchi moddalar qimor butparastlik folbinlik
Ya'ni fol cho'plari bularning barchasi shayton amallaridandir. Fajtanibuhu, ulardan saqlaninglar, la'allakum tuflihun, shoyat najot topsanglar degan oyat nozil bo'ldi. Ana o'shandan keyin payg'ambar alayhissalom mas qiluvchi modda harom bo'ldi deb o'zlari aytdilar. Yuqoridagi ikkita oyat nozil bo'lganda odamlar ichida tarqagan edi. Odamlarning ichida gap tarqagan edi, payg'ambarimiz indamasdan turuvdilar. Oxirgi oyat nozil bo'lganda mas qiluvchi moddalar harom bo'ldi deb payg'ambar alayhissalom o'zlari aytdilar. Mana bu rivoyat Tayolusiyni musnatlarida kelgan. Imom Tabaroniy ham shu oyatni tafsirida buni naql qilib keltirganlar. Ana tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak. Qur'oni Karimdagi dastlab qaysi oyat nozil bo'lganligini bilishimiz mana bitta misolda ko'rinib turibdi. Mast qiluvchi ichimliklarni harom ekanligini ularning qaysi biri avval nozil bo'lganligini bilganimizdan keyin bilamiz. Agar bu oyatlarni qo'lingizga berib qo'yib, mana bu oyatlar xohlaganini xohlagan paytda amal qilib ketaver desangiz, Qur'ondan nimalarni chiqarib olmasa bo'ladi odamlar. Xohlagan narsani chiqarib oladi. Yana suhbatimizni boshidan birini ta'kidlab kelayotganimiz shu haqiqat borki, islom ummati ichida adashgan toifalarning 100% Qur'ondan dalil olgan. Hadislarni inkor qilib, Qur'onni o'zidan dalil olishgan va adashib ketishgan. O'shaning uchun ham Qur'oni Karimni bizga ochiqlab beradigan, bayon qilib beradigan hadis shariflarga muhtojmiz. Bu hadisi shariflar ilmi orasida qaysi oyat avval nozil bo'lgan, qaysi oyat keyin nozil bo'lganligini bilishligimiz bizlarga juda katta yorug' yo'l ko'rsatadi. Mana mas qiluvchi ichimliklar misolida buni ko'rdik. Demak, yana oxirgi nozil bo'lgan oyatlardan biri Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islamu dinan degan rivoyat ham bor. Buni ham oxirgi nozil bo'lgan oyatlardan deyishgan. Buni ma'nosiga kelganda aytishganki, hukmlar tamom bo'ldi shu bilan. Endi bundan buyog'ida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hukmni ifoda qiladigan oyatlar kelmaydi. Eng oxirgi oyat shu degan ma'noda. Yana bitta rivoyat Iza ja'a nasrullohi val fath surasi ham eng oxirgi nozil bo'lgan suralardan deyiladi. Sura sifatida eng oxirgi nozil bo'lgan yoki payg'ambarimizning vafotlariga ishora qiladigan eng oxirgi oyat shu edi deyishgan. Qozi Baqilloni rahimahulloh o'zlarini al-intisob degan al-intisobmidi? Al-intisob degan asarlarida shu avval va oxir nozil bo'lgan suralar, oyatlar to'g'risida so'z yuritib aytganlarki, bu haqidagi gapirilgan gaplarning barchasi sahobalarning ijtihodi deyishgan. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu haqidagi mavzularni eshitib, shu oxirgi nozil bo'lgan bo'lsa kerak, bu oxiri nozil bo'lgan bo'lsa kerak degan ijtihodlarini, o'zlarini tushungan fikrlarini aytishgan. Bu asosan mutlaq haqiqatni ifoda qilmasa-da, lekin bizga haliga yuqorida mas qiluvchi ichimliklarni harom ekanligini bilishlik va shunga o'xshagan qital mavzulari bor, meros mavzulari bor, o'shalarga o'xshagan mavzularda juda qo'l keladi va albatta bundan foydalanishimiz kerak degan Imom Boqilloni. Demak, mana suhbatimiz o'zi shundan iborat. Bugun sal qisqaroq suhbatni shunga o'zi yo'naltirdik. Mavzu o'zi kichikroq. Endi bu mavzuni foydalari to'g'risida mana ko'rdik bitta oyatda. Undan tashqari qaysi bir oyat nasx bo'lgan, qaysi biri mansux ligi to'g'risidagi ilmlarga ham bu oyatlardan, bu ma'lumotlardan foydalansak bo'ladi. Keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlik davrlaridagi tashri', shariatni nozil bo'lishlik uslubini ham bu orqali o'rganiladi. Mana payg'ambarimiz aroqqa, mast qiluvchi moddalarga mukkasdan ketgan jamiyatni qanday qilib u botqoqdan chiqarib olishlikni vahiy orqali tarbiyalab ko'rsatyaptilar. Birinchi oyat yengilroq nozil bo'lyapti. Ularga nisbatan ular kelib yo'l qidirib, Allohning rasuli Alloh foydali deyapti-ku, deyap deganlarga intamayaptilar. Chunki birdan ularni qattiq gapirsalar, o'tda masala teskari aks sado berib yuborishi mumkin. Indamadilar. Ikkinchi safar kelishganda yana harom bo'ldimikin deb odamlar orasida gap tarqaldi, lekin Rasululloh indamadilar. Uchinchi safargisida qattiq turdilar va uni harom ekanligini aytdilar va tarixdan ma'lumki, yer yuzida barcha jamiyat mast qiluvchi moddalarga qarshi kurashgan. Lekin hech bittasi bu mast qiluvchi moddalarni ustidan g'alaba qozona olmagan. Islom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'layotgan vahiyning sharofati bilan
o'sha oxirgi oyat nozil bo'lganda Madina ko'chalarida 40 yillik, 50 yillik musallaslarni oqizishgan. Ummat tamomila bu narsadan qutulgan. Mana mana shu narsalarni, demak, bu ilm orqali o'rgandik. Alloh subhanahu va taolo bu o'rgangan narsalarimizni o'zimizga foydali, manfaatli qilsin. Asosiy suhbatimiz shundan iborat edi. Alloh taolo bu aytgan narsalarimizga amal qilishimizda o'zi manfaat bersin. Endi Alloh nasib qilsa, inshaalloh savol-javoblar qismiga o'tamiz. Savol-javoblarni bir o'qib aytib bersangiz, xudo xolisa. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli Abrorjon domla. O'g'lim 1-fevraldan grant ta'limda arab tilidan dars olishni boshlaydi. Duoingizdan umidvormiz. Alloh subhanahu va taolo farzandingizni zehrlarini ochsin. Sizga o'xshagan o'zini farzandini ilmga yo'naltirgan, ilmli bo'lishligi harakat qilayotgan otalarni Alloh taolo o'zi umrini uzoq ziyoda qilsin. Qilayotgan harakatlaringizga Alloh taolo dunyoda farzandingizdan sharaf, oxiratda bo'lsa izzat toji kiyishingizni Alloh taolo nasib qilsin. Shams Rahmatdinov degan kishi, assalomu alaykum, spirt kiyimni najosat qiladimi deb so'rabdi. Spirt u mast qiluvchi ichimlik degan moddaga kirmaydi. Spirtni ishlab chiqarishlik maqsadlarga qaraladi. U Qur'oni Karimda kelgan, oyatlarda kelgan xamir moddasini hisoblanmaydi. Shuning uchun uni kiyimni najos qilmaydi deydi aksar ulamolarimiz. Uni najos qiladi deganlar ham bor, zohiriylar orasida bor. Buni o'zi ularning ham dalillari bor. Lekin Hanafiylarda bu mavzu to'g'risida, mana atirdagi spirtlar to'g'risida gaplar bor. Shunga o'xshagan narsalarda u najos deb hisoblanmaydi. Lekin uni ichishlik ma'nosida harom hisoblanadi. Masalan, spirtni nimagadir qo'shib ichsa, undan xamir moddasi paydo bo'ladi. Uni, demak, harom deb aytiladi. Lekin uni kiyimga tegsa, spirt agar haqiqatda 99% spirt bo'ladigan bo'lsa, kiyimingizda 1 minut ham turmaydi, uchib chiqib ketadi. Keyingi savol Garon Amsni yangisi, domla, Qur'oni Karimda zinokorlarni toshburon qilishlik hukmi oyat sifatida nozil bo'lgan-ku, lekin sahobiylarni Allohning irodasi bilan yodlaridan ko'tarilgan deyishadi. Shu haqda tushuntirish bo'lsa. Yo, unaqa gap yo'q. Qur'oni Karimda shunaqa oyat nozil bo'lgan, keyin sahobalarni eslardan chiqqan degan gap umuman hech joyda yo'q unaqa gap. Lekin toshboron to'g'risidagi hukm, biz nasx mansux masalasida buni alohida to'xtalganmiz. U bor edi, u oyat, u vahiy nozil bo'lgan edi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga uni tilovati mansux bo'ldi. Tilovati yo'qoldi. Qur'oni Karimdagi biz tilovat qilib savob olishimizga taalluqli oyatlar ichida yo'q. Lekin Oysha onamizdan mana Muslimda rivoyat qilingan hadis bor. O'sha hadisda 5 marta emizishlik va 10 marta emizishlik bilan harom bo'lishlikka o'zgardi va o'shandagi toshboron haqidagi oyatlar ham borligi aytilgan. Yana shu o'rinda bir narsani aytish kerak. O'shani faqat Qur'ondan amal qilamiz deganlar, oyatda toshboron yo'q, mana falon payg'ambarni davrida toshboron qilishgan, undan-bunda deb Rasulullohga ta'na qilishadi. Toshboron masalasi, qo'l kesish masalasi, jazo had masalalarining barchasi bu jazo strukturasiga kiradi. Buni davlat, jamiyat, mahkamalar qiladi. Buni hech qachon bir to'tta bola to'planib olib turib, falonchi o'g'ri ekan, qo'lini kesaylik, pistonchi zinokor ekan, toshboron qilaylik deyishga haqqi yo'q. Bu masalalar aqidaviy masala emas, ya'ni o'sha narsalarni qilishlikka shariat ishqivoz emas. Bu jamiyatni pokiza ushlab turishlik uchun nozil bo'lgan hadlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida zinokorlar ba'zilari zino qilib kelganligi to'g'risida alohida gaplar bor. Agar aqidaviy masala bo'lganda edi, payg'ambar alayhissalomning oldilariga kelgan zinokorni homilador bo'lib qoldim deganini eshitib, bor homilangni tug'ib kel deb ketqizib yubormasdilar. Mabodo ketqizib yuborganlarida ham orqasidan odam qo'yib qo'yardilar. Agar u aqidaviy masala bo'lsa, ya'ni unga qilmasa islomni aqidasiga putur yetadigan masala bo'lganda edi, u ayolni orqasidan odam qo'yib, soqchi qilib, homilasini tug'ilgandan keyin kelib toshboron qilardilar. Unaqa qilmaganlar, bor ket deganlar, harakat qilganlar toshboron qilmaslikka. Bahona qidirganlar shu jazoni ijro qilmaslikka. Jazo strukturalarining barchasi, qaytaraman, jazo strukturalarining barchasi jamiyatni pokiza ushlab turishlik uchun. Dunyoda hozir hamma jamiyatlarda 80 boring
60% jamiyatlarda o'lim jazosi bor. O'lim jazosini ushlagan odamni o'ldirish jazosi deyilmaydi uni. U nima? Jamiyatni shu o'lim jazosini odamlar bilsa, o'limga olib boradigan jinoyatlardan to'xtasa degan ma'noda uni joriy qilib qo'yiladi, e'lon qilib qo'yiladi. Bitta yarimta shunaqa jinoyatni qilgan odamlar misol tariqasida o'limga hukm qilinsa, mana masalan Amerikaning o'zida nechta shtatida o'lim jazosi bor, yana boshqa jamiyatlarda bor. Bizda alhamdulillah hozir shu narsa yo'q. Chunki jamiyatlarda o'zi o'limga jazosiga odamlarni majburlab qo'yib, uni o'ldirib olishlik ham o'zi zulm hisoblanadi. O'shaning uchun bunaqa mavzularda yengil taklif qilmaslik kerak. Bu shaxsiy, infirodiy masala emas. Siz bilan men hal qiladigan masala emas. Buni Qur'oni Karimda hukmi sobit, ya'ni unga amal qilishlik Qur'on hukmi bilan sobit bo'lgan, lekin tilovati Qur'oni Karimda yo'q deyiladi. Nasx mansux mavzusiga bir e'tibor berilsa, o'sha joyda chiqadi. Keyingi savol Umarjon Nurboboyev degan kishi oyatdagi xamirning ma'nosini yana bir bor tushuntirib bering. Xamir o'zi mana ximor, shunga o'xshagan narsalar berkitish ma'nosini aytadi. Berkitadigan narsa. Mana ayollarning ro'molini ham ximor deydi. Ya'ni ayollarning boshini berkitib turganligi uchun. Xamir ham o'sha berkitadigan narsa. U lug'atda shu. Nima uchun uni mashq qiluvchi moddalarni xamir deb nomlangan desa, xamir insonning aqlini berkitib qo'yadi. Xamirni iste'mol qilgan odamning aqli berkilib qoladi, qilayotgan ishlari aqlsizning ishiga aylanadi. Shuning uchun ham uni nomini xamir deb nomlangan, Qur'onning mo'jizalaridan biri bo'lgan. Bu istilohni qo'llash bilan qiyomatga qadar chiqadigan mas qiluvchi moddalarning barchasi harom ekanligiga shu xamir so'zi kifoya qiladi. Agar aroq deganda edi, bugunga kelib vino, narkotik moddalar, ukol bilan mas qilish, hidlab mas qilishga o'xshagan moddalarni harom deyishlikka yo'l topolmay qolardi odamlar. Bu joyda xamir deb nomlab qo'yishligi insonni aqlini berkitadigan har qanday moddalar harom qilingan. Bu zohiriy fiqhiy hukm, yana ba'zi botiniy ma'no aytgan ulamolar aytishganki, insonning fikrini buzadigan buzuq aqidalar ham shu xamir oyatiga ko'ra harom qilingan deyishgan. Boshqa oyatlar ham bor, lekin aqidani buzadigan, insonni aqlini botil, buzuq, buzg'unchilik, odam o'ldirish va shunga o'xshagan fasod ishlariga yo'naltiradigan aqidalar, tushunchalarni ham shu ma'noda harom deyishgan. Xo'p. Shams Rahmiddinov Ibn Taymiya kim va qanday odam deb so'rayaptilar? Ibn Taymiya rahimahulloh bundan 7 asr oldin o'tgan odam, o'zining zamonasida o'sha mo'g'ullarga qarshi qattiq mujodala qilgan inson, shiyalarni rofiza, botiniylik tariqatiga qattiq kurashgan insonlardan. O'zi 7 yoshda qori bo'lgan. Sahih Buxoriy, Sahih Muslim, Abu Dovud, Ibn Moja, Termiziy va Tabaroniyning Mujamil Kabirini yod bilgan odam bo'lgan. Shu ma'noda tasavvufga ham juda qattiq e'tibor bergan. O'zi Qodir Abdul Qodir Jiloniyni agar kitoblarda yozadigan bo'lsa, og'zidan bol tamib yozgan. Nihoyatda maqtab, juda ham hurmat qilib yozgan. Ibn Arabiyga qarshi uni fikrlariga juda qattiq keskin gaplarni gapirgan va o'zini zamonasida xatodan xoli odam bo'lmagan va ya'ni hammamiz xatodan xoli emasmiz. Ibn Taymiyani ham xatolarini undan keyin masalan Tojiddin Subki Ibn Taymiyani kitoblarini o'qishlikni harom degan o'sha o'zining davrida Taqiyiddin Subki ham bu gaplarni gapirgan. Xullas 7 asrdan beri maydondan tushmayotgan insonlardan biri. Biz endi bizni diyorlarimizda Ibn Taymiya siz dinga amal qila olamizmi degan savolga biz bemalol ayta olamiz. Ibn Taymiyani o'qimasdan turib ham dinimizdan bir narsa nuqsonga uchramaydi. Qaytarib aytamiz. Ibn Taymiya rahimahullohni shaxsiyati sifatida, olim sifatida ummat tan oladi aksari. U kishiga tanqid sifatida qaragan ummatlar ham, ulamolar ham uni ba'zi tomonini yo'qlagan. Masalan, taqvosiga hamma qoyil qolgan. Umri uysiz, joysiz, uylanmasdan o'tgan bu odam. 30 yildan oshiq zindonda yotgan. 7-8 marta qamalgan. Umri o'sha zindonda o'tib, oxirgi umri ham zindonda bo'lgan, o'sha zindonda vafot topgan. Shu uysiz, joysiz ko'chada yurib juda ham mashhur katta ulamolarni yetishtirgan. Ibn Kasir mufassirlardan, Al-Bidoya va Nihoya tarixchi
asar yozgan Ibn Kasirni ustozi hisoblanadi. Imom Zahabiy, Hofiz Zahabiy, Jarh va Ta'dil bo'yicha juda ham kuchli inson, bu kishini ham bu ustozi hisoblanadi. Ibn Qayyim Javzi endi bu kishini Kisra kopiyasi deyiladi. Eng asosiy shogirdlardan Ibn Qayyim Javzi. Ya'ni Ibn Taymiyani deyarli barcha fikrlarini Ibn Qayyim Javzi o'zining asarlari davom ettirgan. Juda mashhur muhaddislardan Mizzi. Mizzi bu kishini shogirdlaridan biri hisoblanadi. Bizda Hanafilarni o'zida bu kishiga Ibn Taymiyaga nisbatan juda ham simpatiya deymiz bugungi kuni bilan. Juda ham yaxshi ko'rgan insonlardan Badriddin Ayni. Juda ham yaxshi ko'rganlar Ibn Taymiyani har gaplarida maqtaydilar. Aliyul Qori Ibn Taymiyani maqtaydilar. Ya'ni maqtalsa bo'ladigan jihatlari ko'p. Lekin yana qaytarib aytamiz, bugungi kunda bizning jamiyatimizda o'zbek zabon insonlar Ibn Taymiya rahimahullohni mabodo o'qimasa, dinlarida bir narsaga nuqson yetmaydi. Ya'ni bizda bor manbalar dinga amal qilish ma'nosida yetarli. Nima uchun bu gapni aytiladi? Men shaxsiy gapim emas, katta-katta ulamolar shu gapni gapirishadi. Nima uchun desa, Ibn Taymiya rahimahullohdan siyosiy maslaklar uchun foydalanishga urinilgan. Tarixdan bugunga qadar. Hozir ham o'sha qo'liga qurol olgan IŞİD deb nomlangan jamoani asosiy mujtahid shayxi Ibn Taymiya hisoblanadi. Ya'ni ular Ibn Taymiyani misol qilib fatvolarni keltirishadi. Nimaga? Shunga munosib inson. Gaplarini xohlagan tomondan tushuntirib, o'ziga burishlikka, foydalanishlikka imkoniyat topsa bo'ladigan inson. Shuning uchun biz o'z zotlarini Alloh rahmat qilsin deb eslaymiz va aytayotgan gaplari, qilayotgan ishlarida fiqhiy masalalarda biz Hanafiy mazhabini o'zimizdagi mu'tabar ulamolarimizni fikrlari bilan chegaralansak, inshaalloh adashib ketmaymiz. Bu mavzuni ham demak shaxsiyatlarni tanish mavzusida bir suhbatlar qilsak, inshaalloh yana to'xtalarmiz. Keyingi savolim Mo'min Ergashmoyev turar. Assalomu alaykum. Domla, Sunan, Musnad va Mustadrak istilohlarini tushuntirib bersangiz kerak. Xo'p, Sunan deb masalan, o'zi Sahih Buxoriy, Sahih Muslimdan keyin Abu Davudning sunanlari, Termiziyning sunanlari, Ibn Majohning sunanlari deb keladi. Masalan, sahih to'plamlar asosan san'atga, san'atning sahihligiga va matnning sahihligiga e'tibor berishadi. Sunanlardan esa sunan degani o'zi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning amal qilgan sunnatlariga ko'proq e'tibor berishgan bular. Bularni to'plagan hadislari fiqhiy boblarga ko'ra to'plangan. Fiqhiy istilohlarda, fiqhiy amaliyotlarga ko'ra va u olingan hadislarga amal qilishlik yo'nalishiga ko'ra to'planganligi uchun uni sunan deb nomlangan. Mustadrak bo'lsa, mustadrak Imom Hokimning mustadraklari bor. U ikkita shayx Buxoriy va Muslimning shartlariga ko'ra to'plangan hadislar yig'indisiga mustadrak deyiladi. O'sha mustadrakdagi hadislar Buxoriy va Muslimda yo'q. Lekin shartlari Buxoriy va Muslimning shartlariga to'g'ri keladi. Shuning uchun mustadrak, ya'ni sodda til bilan aytganda topib olingan hadislar deyiladi uni. Imom Hokim shu qidirib Muslim va Buxoriyning shartlariga ko'ra deb hadislarni yiqqanlar va uni mustadrak deb nomlaganlar. Musnad bo'lsa, san'at masalan, faqat Abu Bakr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadislar to'plami bo'lsa, shu musnad bo'ladi. Musnadning yana boshqa ta'riflari ham bor. Hozir men adashmagan bo'lsam, san'atga tegishli, ya'ni san'atdagi shaxslarga urg'u berib to'plangan hadislarni musnad deyiladi. Alloh a'lam. Keyingi savolni Komiljon Bobojonov berib turar. Assalomu alaykum. Alloh Alaq surasida yaratgan Robbing nomi bilan o'qi, buyruq ohangi bilan aytilgan oyat bilan ilm olish vojib bo'ladimi debdi. Ha, albatta, ilm olish bu bilan vojib bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning boshqa bir hadislari bor. Kulli har bir musulmon muslima uchun ilm olishlik farz degan anaqa hadis bor. Bir-birini ya'ni oyatni bayoni sifatida hadislar ham bor. Lekin ilm olish farz, qaysi ilm farz degan savolda to'g'ri tushunib olish kerak. Hamma ilm bizga farz bo'ladigan bo'lsa, umrimiz yetmay qoladi. Ulamolar buni taftish qilib aytishganki, iqro bismi robbikal ladzi xalaq, xalaqal insana min alaqdagi iqro, o'qi degan buyruq nimani o'qishlikka buyuradi desa, demak Qur'oni Karimni o'qishlikka buyuryapti.
Lekin insonlarga qaysi ilm farz desa, hol ilmi farz bo'ladi. Hol ilmi, insonni o'zini holatidagi ilm farz bo'ladi. Masalan deylik, siz namoz o'qiyapsizmi? Namozni farzlari nima? Uni buzib qo'yadigan narsalari nima? Tahoratni farzlari nima? Uni buzadigan narsalar nima? Bularni bilishingiz sizga farz bo'ladi. Mana shu ilm farz. Roza tutayotgan paytingizda siz roza holatidasiz. Roza holatida qaysi amallar rozani ochib qo'yishi mumkin? Qanday holatda rozani tutasiz? Bularni hammasini ilmini, farz ilmini o'rganishlik farz bo'ladi. Misol uchun uylandingiz, uylanayotgan paytingizda nikohni bilishingiz farz. Ayolingiz nimasi halol, nima harom, qachon u bilan qanday muomala qilishingizni o'rganishingiz farz bo'ladi. Tijorat qilayotgan paytingizda tijoratni halol haromini o'rganishingiz farz bo'ladi. Bugungi kunda eng katta muammolardan biri odamlar o'zi bilmagan narsasiga aralashib olib, farz nima, halol nima, harom nima, xohlagan narsaga qo'l urib muammolarga duch kelishyapti. Tijorat ma'nosi ham shu. Tijoratni bilmaydi, qarayapti odamlarni tijorati yuryapti. Men ham tijoratda bo'lsam kerak deb bir kishining pulini olib, pulni aylantiraman deb hamma yo'ni rasvosini chiqarib, o'zi qochib ketib, hamma yo'ni xonavayron qilib yotibdi. Mana shunaqa narsalarda ilmni bilish farz deganda inson o'zini holatini bilish farz. Tijorat qilmoqchi bo'lgan, ya'ni tijorat qilmoqchi bo'lgan odam tijorat ilmini bilishligi farz bo'ladi. Tushunarlimi? Hol ilmini o'rganish farz deb aytilgan. Keyingi savol mega degan shaxslar yaptilar. Ustoz, savolim oldingi mavzu haqida. Biz kiyib yurgan zamoviy mahsini zamoviy to'piqdan pastroqdan boshlangan bo'lsa, bunga mask tortsa joizmi? Endi zamok masalasini orqasiga til qo'yishlikni oxiri shart qilib qo'yishdi. O'sha ehtiyotliroq. Chunki u shunday narsaki, bitta oyoqdagi mahsidagi teshiklarni yig'indisi 3 oyoq barmog'i ko'rinadigan miqdorda bo'lsa, unga mahs tortib bo'lmaydi. Shuning uchun orqasiga til qo'yishlikni shart qilib qo'yishgan. Hozirgi kunda juda ko'p mahslar shunaqa chiqyapti. Zamokni o'zi bo'ladigan bo'lsa, to'fiqni pastidan bo'ladigan bo'lsa, uni ehtiyot ustasida unga tortmagan ma'qul. Shams Rahmiddinov yana savol yotdilar. Hurmat yuzasidan biror kishiga o'rnidan turish joizmi? Ko'pchilik shirk deb atashadi. Aslida qandaydir? Xo'p, ko'pchilik shirk deb aytmaydi buni, ozchilik shirk deb aytyapti. U ozchilikning kimligini bilamiz. Ular o'sha zohiriylikka e'tibor bergan, ko'proq o'zlariga sal g'urur nisbatini bergan odamlar, hech muammosi yo'q. Ahli ilmlar kelsa, fafsahu va yafsahillahu lakum degan Alloh taolo Badr ahli kelgan paytida o'rninglardan turib joy beringlar degan oyatlar bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan joy berishlik, imomga alohida joy ajratishlik, imomlarni ya'ni ahli ilmlarni to'rga o'tkazishlik, ota-onasini oldida oyog'ini osmondan qilib yotib olmaslik, bunga o'xshagan narsalar islom axloqi, islom odobi hisoblanadi. Har narsani shirk deb o'zini juda muvahhid ko'rsatishga urinavermaslik kerak. Muvahhid qalbida tavhidini ushlasin. Odamlarga ko'ziga o'zini juda ibodatgo'y ko'rsatishga harakat qilavermasin. Oldi-berdida ko'rib turibmiz o'zini ibodatli ko'rsatayotgan odamlarni. Shuning uchun bunaqa gaplarni Shams Rahmiddinov birodarimiz savol qildilar, to'g'ri yaxshi ma'noda beryaptilar bu kishi. Buni ko'pchilik aytmaydi shirk deb. Juda ham os toifa o'sha o'zlari yosh, hayajonlari, qonlari qaynab, nima kim bilan urushishni bilmay yurgan odamlar aytyapti bunaqa gaplarni. O'shaning uchun ularning gapiga e'tibor bermang. Albatta, hurmatni joyiga qo'ysangiz, inshaalloh Alloh taolodan hurmat ko'rasiz. Mo'min Ergashboyev, farz namozlarida zam sura qo'shishni hukmi nima? 3-chi, 4-chi rakatlarida zam sura qo'shib yuborsa nima bo'ladi debdilar. Qasddan qo'shmagan yaxshi, chunki sunnatda payg'ambarimiz qo'shmaganlar. Qo'shib yuborsa hech narsa qilmaydi. Unga sajda sahv ham vojib bo'lmaydi. Yana Shams Rahmiddinov, Ibn Taymiyaning mujassima deb eshitgan edim. Domla Hindistoniy rahmatulloh alayh ma'ruzalarida shu xatosi tufayli qamoqqa olinib, o'sha yerda vafot etgan deb aytganlar. Buni aytdik, Ibn Taymiya to'g'risida o'sha alohida kitoblar yozilgan, kim Ibn Taymiyani shayxul islom desa dindan chiqadi degan gaplarni ham gapirishgan. Ibn Taymiyaning kitoblarini o'qib bo'lmaydi deganlar ham bor, mashhur ulamolardan shu ulardan bittasi Subki rahimahulloh, shular aytgan. Lekin bu mavzularni yana qaytarib aytaman, siz bilan biz ko'tarmasligimiz kerak. Men yana qayta aytaman, Ibn Taymiya bizni diyorlarda, bizni musulmon jamiyatimiz uchun eng zaruriy shaxslardan emas, ya'ni zaruriy ilmiy manbalardan emas. Ya'ni Ibn Taymiyya aytish kerak bo'lgan gaplarni yetarligini bizni ulamolarimiz, ahli sunna val jamoani, ya'ni Hanafi mazhabini namoyandalar bo'lgan mashhur ulamolar aytgan.
O'shalar kifoya qiladi. Bu bilan biz Ibn Taymiyani chekka chiqarib, unga nisbatan haqorat nazarini qarashlik huquqini bermaydi bu ham. U kishining qilgan xizmatlari o'zini davrida, o'zini zamonasida yetarli bo'lgan. Mujassima degan gapni Ibn Taymiyani kitoblarini o'qisangiz, u kishi mujassimalar falonchilar mujassima deb mujassimalarga qarshi gapirib, mujassimalarning aqidasini keltirib, ularga raddiya beraman deganda shunaqangi gaplarni ishlatib qo'ygan. Bu yoqdagi o'qigan odam Ibn Taymiyani o'zi mujassima ekan-ku degan tushunchaga borib qolgan. O'shuncha unga raddiya berishgan. Lekin buni Ibn Taymiyani o'zi bilan billa o'tirib gaplashsa, u balki u gapni Ibn Taymiy o'zi isbotlab berishi mumkin. Shuning uchun de ulamolar aytadiki, o'zing borib u odam bilan yuzma-yuz gaplashmagandan keyin qiyomat kunida unga javob bera olmaydigan gapni gapirmagin deydi. Qiyomat kunida yuzlashasiz Ibn Taymiya bilan, hozir shu gaplaringizdan keyin deydi ba'zilar. Masalan, men Ibn Taymiyani haqqiga duo qilib indamay ketaversam, Ibn Taymiya bilan qiyomat kuni ko'rsam, inshaalloh meni uni mendan so'raydigan narsasi bo'lmaydi. Lekin hozir uni mujassima bo'lgan, u adashgan, zalolatdagi odam desam, buni degan odamlarni gapini rivoyat qilaman, boshqami, men u mavzuga aralashib qolaman. Ertaga keyin javob bera olmay qolsam, bo'ynimga yuklanadi. Shuning uchun qiyomatni bilgan odam bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lgani ma'qul. Endi Domla Hindistoniy rahimahulloh, u kishini ham Alloh rahmat qilsin, juda ham dinga xizmat qilgan, shariatni o'sha eng og'ir paytlarda biz bilan o'sha Domla Hindistoniydan oldingi ummatni o'rtasida ko'prik bo'lgan bu odamlar. Dinda shu bizga yetib kelishligida asosiy xizmatni yelkasiga olgan insonlar, ularni ham qilgan xizmatlariga tahsin aytamiz. Lekin ularni aytgan gaplarini hozir ular ham o'tib ketdi, boshqalar ham o'tib ketdi, o'rtaga qo'yib tahlil qilib, musulmonlarning orasiga sovuqchilik tushirishga harakat qilmasligimiz kerak. Aha. Komiljon Bobojonov, assalomu alaykum. Ko'pchiligimiz Qur'on ma'nolarini tarjimasini o'qiymiz. Shuni o'qib hech kimga ortiqcha ta'vil va tafsir qilmay, shunchaki o'zimiz tafakkur qilib yuraversak bo'ladimi debdi. Savolingizda sal mavhumlik bor. Qur'oni Karimning ma'nolar tarjimasi Qur'oni Karim emas. Birinchidan buni tushuntirishimiz kerak har doim. Masalan, qul huvallohu ahad. Bu Qur'oni Karim bu. Ayting, Alloh u Alloh yagonadir. Bu Qur'oni Karim emas. Bu Qur'oni Karimga aytilgan meni aytgan ma'noyim. O'zimdagi tushuncha bilan, o'zimdagi bilim bilan aytayapman. Bu Qur'oni Karim emas. Shuning uchun Qur'oni Karim tarjimalarini betahorat ushlasa bo'ladi. Tahoratsiz tarjima matnlarini ushlasa bo'ladi. Lekin Qur'oni Karimni o'zini ushlab bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo la yamassuhu illal mutahharun degan. Qur'oni Karimni faqat poklar ushlaydi degan. Shu birinchidan buni bilishimiz kerak. Qur'oni Karim tarjimalarini o'qib turib, o'zimizcha amal qilib ketishlikka harakat qilmasligimiz kerak. Qaytadan biz aytayotgan suhbatlarimizning asosiy urg'uti shu. Qur'oni Karimga amal qilish ulamolarning gapiga ergashlik bilan bo'ladi. Shu joyda bir narsani aytib ketay, ba'zi gaplar tarqabdi. Biz menga ham ba'zilar aytdi shuni. Nimaymiz? Bir masjidning imomi aytgani mushki, Qur'oni Karimdagi oyat bilan Abu Hanifaning gaplari ro'baro kelib qolsa, Qur'oni Karimni emas, Abu Hanifaning gaplarini olamiz, dedi bir imom. U imom Alloh umrini uzoq qilsin, nomlarini aytmadim. Deb o'sha imomni hozir kofirga chiqarishib gap tarqatib yurishibdi takfirchilar. U imom kofir bo'lganimi shu gapi bilan? Ha, bu gap bor. Barcha kitoblarda bor. Bu gapdan ma'no noto'g'ri qasd qilinsa kofir bo'ladi, lekin uni ya'ni kofir bo'ladi demaylik, ma'noni noto'g'ri qasdni chiqarib olib, u odamni kofir deyishyapti. Aslida nima qanday bo'ladi desa, Qur'oni Karimni yaxshi bilmagan odam Qur'onga qarab amal qilib ketavermaydi. U Abu Hanifaga yoki o'zini bilgan ulamosiga ergashadi. Ulamoning gapini oladi. Mana masalan deylik, Alloh taolo Qur'oni Karimda faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum degan. Mana o'qidingiz. Uni ma'nosi nima? Bas qayerda mushriklarni ko'rsangiz o'ldiringlar degan oyat. Mana Qur'oni Karim oyati. Buni olib turib amal qilib ketaversangiz nima bo'ladi, bilasizmi? Ko'chada hamma ko'zingizga mushrik ko'ringan odamni o'ldirishingiz kerak bo'lib qoladi. Bu katta jinoyat-ku bu. Mana IShID toifalari, shunga o'xshagan takfiriylar asosan shunaqangi narsalar bilan ummat orasiga fitna uyg'otishyapti. Mana bu holatda nima qilinadi desa, buni bir ustozdan so'raladi. Keyin ustoz sizga aytadiki, bu oyat karima urushga tegishli. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni hujum qilgan kofirlar bilan jang bo'lib turgan paytda Alloh taolo o'sha jangni ya'ni
strategiyasini o'rgatyapti. Jangda o'ldirmasang seni o'ldirishadi. O'shaning uchun senga hujum qilyaptimi, sana uni o'ldirgin degan ma'nodagi gap bu. Sen bu oyatni bu ma'noda amal qilmagin desa, demak oyatga emas, halgi odamni aytganiga amal qilasiz siz. To'g'ri gap bu. Hech qanaqangi kufrga dalolat qiladigan gap emas. O'shaning uchun mana Komiljon Bobojonovning savoli sababidan aytyapmiz. Alloh taolo sizga ham barakot bersin. To'g'ri so'radingiz, shu mavzu sifatida aytib qo'yamiz. Qur'oni Karimni o'qing, yaxshi, gap yo'q, lekin uni o'qib undan hukm olishlikka, uni ma'nolariga amal qilishlikka o'zingizcha tashabbus qilmang. Albatta, albatta Qur'on ilmlarida, hadis ilmlarida, fiqh ilmlarini biladigan bir ustozdan, xususan bizning yurtlarda imomlarimizdan borib so'rab olishingiz lozim. Diyora Zubar degan kishi, assalomu alaykum. Mavzudan tashqari savol bo'lgani uchun uzr. Musulmon odam mazhab tutishi shartmi? Ba'zi bir insonlar men ahli sunna va jamoadanman, muayyan bir mazhabga ergashmayman deyishadi. Bunga nima deysiz? Endi bu mavzu haqida alohida suhbat qilamiz shekilli. Har safar shuni so'ralyapti. Mazhab masalasini kichkina xulosa qilib aytamiz. Ahli sunna val jamoa deganda o'zi nima nazarda tutiladi desa, shu to'rtta mazhab nazarda tutiladi. Aqidada Maturidi va Ash'ariy mazhablari ko'zda tutiladi. Ahli hadislarni ham ko'zda tutiladi, to'g'ri. Men ahli sunna val jamoaman deyishlik bilan mazhablarga ergashmayman degan gapi bir-biriga mantiqan zid gap. Unaqa gap bo'lmaydi. Albatta, to'rtta mazhabdan biriga muqayyad bo'lishligi shart. Bu kim? Bugungi odamlarni deyarli hammasi. Biz bugungi odamlarni atrofimizdan yashab o'tgan odamlarni hammasini bilamiz. Mana hozir bitta masjidga boring, 10 mingta odam masjidga juma o'qigani keldi. Eshingni oldiga turingda bitta-bittadan hammasini taftish qilib o'tkazing. 10 mingta odamdan bir dona odam bir dona hadisni sanadi bilan aytib bera olmaydi. Qana qilib u hadislarga amal qilib keta oladi? Qana qilib boshqa mazhablarni otib yorib o'zi amal qilib ketishi kerak? Menga shu hozir bitta qiziq hayotimda bo'lgan voqealardan bittasi aytib beraman sizga, Dilafroz Mirabdullayeva, buni yaxshi tushunib oling shu mavzuni. O'sha mazhab kerak emas deyotgan odamlarni da'vosining botil ekanligini tushunasiz shu gap bilan. Menga bittasi aytdiki, Abu Hanifa ham inson bo'lgan, oddiy odam bo'lgan, u ham xato qilgan, to'g'rimi dedi. Men aytdim, ha, to'g'ri dedim. Unda ham xato bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Xato qilmaydigan odam payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xolos. Hatto sahobalarga ham xato sodir bo'ladi. Gap yo'q, to'g'ri, ha? Abu Hanifada ham xato bo'lgan. Ha, xo'p. Hozir qo'limizda kompyuter bor, hamma narsamiz bor, hadislarni hammasi bor oldimizda. Hadislarni olib o'zimiz amal qilib ketaverishlik bo'lmaydimi dedi. Ana shu mazhabga kelgansak bo'ladimi deganlarni bir 8 ta savoli bor, shundan bittasi shu. Men aytdim, unga savol qildim, bo'ldi. Abu Hanifa xato qilish ehtimoli bor? Ha, bor. Sizni ham xato qilish ehtimolingiz bormi dedim. Tanoladi, ha, albatta, meni ham xato qilish ehtimolim bor. Mana hadislar oldingizda turibdi. Hamma hadis to'plamlarini oldingiz, hadis to'plamlarini hammasini yig'ib kelsangiz 45 mingga yaqin hadis bor. U hali 100 ming, 200 ming hadis deganda har bittasi alohida hadis hisoblanmaydi. Shuni ham shu o'rni kelganda aytib ketay. Bitta hadisni 70-80 xil turuqi bo'lishi mumkin. Yo'nalishi. O'zi bitta hadis. Masalan, man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar hadisini Buxoriy rivoyat qilgan, Muslim rivoyat qilgan, ikkalasini ham roviylari har xil. Buxoriyni o'zida 4 xil yo'nalish bilan, turuq bilan rivoyat qilgan, Muslim yana necha xil turuq bilan, boshqa muhaddislar boshqa turuqlar bilan rivoyat qilgan, hammasini yig'ib kelsangiz 80 ga yaqin turuq bor. Bitta hadis o'zi bir dona hadis 80 xil yo'l bilan rivoyat kelgan. Shuni 80 ta hadis deyiladi. O'zi donasi bitta. Tushunarliga, shu 100 ming deganda 100 mingta hadis emas, turuqlari bilan hisoblanadi. Xo'p, Abu Hanifa xato qilgan ekanlar, qilish ehtimollari bor ekan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, xato qilishi mumkin. Siz ham xato qilishingiz mumkinmi hadislarni olib turib undan ma'no aytayotganda desam, o'ylanib qoldi. Ha, men ham xato qilishim mumkin. Endi asosiy savol. Abu Hanifaning xatosi bilan sizni xatoingizni o'rtasida qancha farq bor dedim. Desam shu bilan soqo bo'ldi. Abu Hanifada xato bo'lishi mumkin, lekin ularni butun ummat tamomila tan olganligini sababi ulardagi xato dinni buzib yuboradigan darajada bo'lmagan.
ularni asarot deydi, oz oz qoqilishlar deydi, lekin din ma'nosida aytayotgan gaplarining barchasi oyat va hadisdan olingan. Abu Hanifani idza sahhal hadis fa huwa madhhabi degani, mana Imom Shofiydan rivoyat qilgan, barcha mujtahid rivoyat qilgan. Agar hadis sahih bo'lsa, o'sha meni mazhabim degani, mabodosi sahih topib olsangiz unga amal qilavering degani emas. Bil aks, men faqat sahih hadislargagina amal qildim degani. Bu bir. Ikkinchisi, ba'zi amal qilishlikda falon sahih hadisga amal qilmadim, chunki undan ko'ra mana bu hadisni amalga sahihroq deb bildim degan. Bu gapni fuqaholar idza sahhal hadisni fa huwa mazhabini ma'nosida agar hadis sahih bo'lsa deb tarjima qilishmagan. Agar hadis amal uchun sahih bo'lsa, amal qilishlikka muvofiq bo'lsa, o'sha Abu Hanifaning mazhabi yoki Imom Shofiyning mazhabi deyiladi. Ular hech qachon roy, fikr o'zlaridan kelib chiqqan narsani aytishmagan oyat hadis turganda. Menimcha tushunarlisiz, bu qisqa ma'noni aytdim, bu mavzuga alohida to'xtalaman shekilli kelajakda. Aha. Savolni Dilafruz Mirabdullayev beryaptilar. Assalomu alaykum. Domla, sajdada saf qilganda imomga ergashgan inson o'ng tarafga salom beradi deyilgan. Yolg'iz o'qigan ayol sajdada saf qilsa, ikki tarafga salom beradi deb so'rabdilar. Yolg'iz o'qiganni ham bir tarafga salom bergani afzal, chunki ikkinchi tomonga salom bersa namoz tugadi bo'ladi o'zi. Endi imom bir tomonga salom berib sajda sahv qilishi orqadagi yetolmay qolgan, ya'ni masbuq kech kelgan odamlarni ehtimolini olib qilinadi, chunki o'rnidan turib ketmasdan turib sajda sahv qilsin deb. Yolg'iz qolgan odam ikkala tomonga ham salom berib sajda qilishlikka ixtiyorli. U masala ham bor. Lekin quvvatlirog'i bir tomonga salom berib sajda sahv qilgani ma'qul deydi, chunki bularni illati namoz ikki tomonga salom bersa tugaydi. Namozni tugatmasdan sajda sahv qilish kerak deyishgan. Aha. Mo'min Ergashboyev degan kishi savol beryaptilar. Namozni 4-chi rakatida jamoatga qo'shilgan odam, jamoat attahiyotni o'qiyotganda kechikib kelgan kishi attahiyotni o'qiydimi yoki kutib o'tirib keyingi rakatda, ya'ni 2-chi rakatida o'qiydimi deb savol beryaptilar. O'sha o'tirgan paytida imom bilan birga o'tirgan bo'lsa o'qiydi. Abu Abdulhaq Alim Muhammedov degan kishi bomdod namozida tahorat qilib kiygan qalin paypoq ustidan peshin namozida mashq tortsa joizmi yoki yo'qmi deb. Bu kechagi suhbatimizda eshitsangiz, o'sha yerda aytganmiz, paypoq agar qalin deganda o'sha mujtahidlar, ulamolar qo'ygan shartlar topilsa unga joiz bo'ladi. Lekin shart topilmasa, mana biz kiyib yurgan hozirgi paypoqlarga 99% ga mashq torti bo'lmaydi. Ular javrab maqomini ola olmaydi. Paypoqqa mashq tortib o'qilgan namoz namoz bo'lmaydi. Akbar Niyozov degan kishi savolimni tashlab o'tib ketdingiz deb turib, bizda ko'rinmadi savollari. Yo, tashlab o'tib ketmayman, xudo xolasa ko'rinmay qolgan bo'lishi mumkin. Tavfiq Muvaqqit degan kishi assalomu alaykum, menga bir xristian savol qildi. Nimaga Alloh biror narsani Qur'onda biz qildik deydi? Ko'pchilik ma'noda deyapti. Shunga javob qanaqa bo'ladi bittalar? Xo'p, Qur'oni Karimda va boshqa lug'atlarda ham o'ziga xos uslublar bor. Biz degan, ya'ni jam sig'asiga, ya'ni ko'plikka ishora qiladigan biz, siz kalimalarini ikki xil ma'nosi bor. Bittasi ko'plik, haqiqatda 3ta, 4ta, 5ta, ya'ni 2tadan ko'pni ifoda qilsa, ikkinchisi hurmat ma'nosida ham siz, biz ishlatiladi. Masalan, yoningizdagi odamni sizlashligingiz o'zi siz ko'plikka ishlatilardi, lekin uni sizlash bilan hurmat ma'nosini ham ishlatyapsiz. O'sha ma'noda Alloh taolo inna nahnu nazzalna zikra, albatta biz Qur'onni nozil qildik va uni biz muhofaza qilamiz degandagi biz jam ko'plik kalimasini ishlatganda hurmat ma'nosini ishlatgan o'sha joyda. Bu birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi, Alloh subhanahu va taolo bandalarga ta'lim ham bergan. Inson bir narsani o'zi qilgan taqdirda ham hamma narsani o'ziga nisbat beravermaslik kerak va bunga, buni tarbiya qilgan, bunga yordam qilgan, ko'maklashgan odamlarni ham esdan chiqarmaslik kerakligi ta'lim bergan. Alloh taolo biz deganda o'zini yakkaligidan tashqari, o'zini yakkaligini doim isbotlashlik bilan birga farishtalarni va payg'ambarlarni va dinga, shariatga xizmat qilgan ulamolarni xizmatini ham o'sha biz degan kalimani ichida hurmat ma'nosida zikr qilgan deyiladi. Bu joyda hech qachon Allohni ko'p ekanligiga dalolat qilmaydi. Xristianlarni
shu oyatlarni shubha uyg'otib, mana Alloh uchtaligiga shu dalil degan gapi bu yerda yaramaydi. Chunki lug'atlarni hammasida bu boshqa tillarda ham shunga o'xshagan narsalar deyarli hammasida bor. Masalan, ingliz tilida to'g'ri yo'q, san degan narsa yo'q deyishadi. Men ingliz tilini yaxshi bilmayman, lekin shu til o'rganish mobaynida shu narsalarda ro'parda kelganmiz. Lekin boshqa deyarli aksar tillarda ko'plik kalimasi men, biz, sen, siz kalimalari doimo ko'plikka ishora qilavermaydi. Siz kalimasini mana qaytadan aytyapmiz. Hurmat ma'nosida ham ishlatishlik mumkin. O'sha yerdagi biz kalimasining demak ma'nosi ko'plik ma'nosi emas, balki hurmat ma'nosiga ham dalolat qiladi. Tavhid Muhammad. Va alaykum assalom. Aha. Ashmar Niyozov savollarini jo'natibdilar. Imomga iqtido qilganlar, masalan, peshin namozida orqada turganda Fotihani ichida o'qiydimi debdilar. Orqada turgan odamlar bizning mazhabda namozda imomga iqtido qilishlikdan maqsad imomga namozini topshirib qo'yish degani. O'sha ma'noda u Fotiha surasini o'qimaydi. Orqada turgan odam. Imom o'qiydi, chunki hadis sharif bor, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, imom qilishdan maqsad o'zi unga iqtido qilish. Ya'ni imomga namozni topshirib qo'yish. Ibn Abbosdan bo'lsa kerak, raviylar esimda yo'q, lekin bor hadislardan bittasi, o'sha orqada pichirlab namoz o'qiyotgan odamlarni eshitib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam og'ziga turpoq to'lsin degan ma'noda qattiq gap gapirganliklari rivoyati bor. O'sha rivoyatni olishib, bizning Hanafi ulamolarimizni, Hanafi mujtahidlarimizni ijtihodiga ko'ra Fotiha surasini orqadagi odam o'qishligi joiz emas, o'qimaydi. Shu joyda yana bitta masala bor, shu Hanafilarni ijtihodiga ko'ra, biz Hanafilarmiz, shuning uchun Hanafi mazhabini ijtihodini aytamiz. Musofir odam imom bo'lsa, muqim odam unga iqtido qilsa, musofir mana peshin o'qiyaptimi, 2 rakatlik farzi o'qib salom beradi. Muqim odam iqtido qilganligi uchun orqadagi odam keyingi 2 rakatni turib o'qib olish kerak, to'g'rimi? O'sha 2 rakatni o'qiyotgan paytida Fotiha surasini o'qimaydi. O'rnidan turadi, bir subhanalloh miqdoricha tikka turadi, keyin rukuga, sajdaga ketadi. Mana shu masaladan kelib chiqqan. Ya'ni imomga iqtido qilgan odam Fotihani orqadan turib o'qimaydi. Shu kishining yana keyingi savollari: namozda quloq qoqish sahihmi yoki yelka baravar qo'l ko'tarish joizmi debdi. Quloq qoqishlik, yelka baravar ko'tarishlik, ko'krak baravar ko'tarishlik ijtihodlari orasida bizning Hanafilar quloq barobariga ko'tarishni olishgan, quloq barobarigacha. Yumshog'iga tegizishlik ma'nosida Hanafilardagi 3 matn bor. Bittasi Muxtasarul Viqoyada. Muxtasarul Viqoyada matn bor. Massan bi ibhamayhi shahmatay uznayhi kelgan. Ikkita ibhom, ya'ni bosh barmoqlarni shahmatay uznay, quloqni ikkita yumshog'iga massan degan, tegizadi degan. Lug'atda tegizadi. Lekin Bahrul Royihdami? Bahrul Royihni o'qidimmi? Xullas, mo'tabar kitoblarimizdan birlarida aytibdiki, bu joydagi massandan murod bu yerda haqiqiy ma'nosi emas, majoziy ma'nosi. Barobar qilish ma'nosini aytishgan. Qo'llar quloq barobarida ko'tariladi. Quloq barobarida ko'tarishligini qattan bilamiz desa, qo'lni quloqqa tegishida bilamiz. O'sha ma'noga ishora qilingan deyiladi. Shu mavzu ko'tarilganda ko'pchiligimiz shu qo'lni quloqqa tekizishlikni birinchi deb o'ylab, kaftlarni qiblaga qaratishlikni esdan chiqarib qo'yamiz. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. Qo'lni ko'targanda quloqlar barobariga tegish va quloqqa tegishning zarari yo'q. Bizning matnlarimizda bor. Hadislardan olingan tushunchadan kelib chiqqan bu. Hadislarda aniq qo'l quloqqa tegadi degan gap yo'q. Hiza amankibayhi kelgan. Ya'ni barobaricha qo'llar o'sha yelka barobarda yoki quloq barobarda kelgan. O'sha barobarlikni ijtihodda tegizish bilan tushungan ulamolar bor, teng qilish bilan tushungan ulamolar bor. Bizning Hanafilarda tegizishni amal sifatida yoyg'inligi, keng tarqaganligi ma'lum. Lekin kaftlar qiblaga qarab turishligi eng muhimi hisoblanadi. Ba'zilar qo'lini mundoq qilib, yig'ib olib turib, qo'lini mundoq tegizishga harakat qiladi. Bu sunnatga xilof narsa. Shuning uchun qo'l asosiy qo'l qiblaga qarab turgan bo'lishi kerak. Jasur Komilov degan kishi savolim tepada qolib ketdi debdilar. Qayta yozib olsalar Komiljon Bobojonov hadis-i qudsiy bilan oyatlarning farqi haqida ham bir efir qilsangiz deb so'rabdi. Xo'p, inshaalloh. Shunga bir to'xtalamiz kelajakda. Diyora Zubayr degan kishi bir ayolning tog'asi o'sha ayolning qiziga mahram bo'ladimi yoki yo'qmi deb savol beribdi.
bir ayolning tog'asi jiyanini qiziga mahram bo'ladi, mahram bo'ladi. Abdulloh Abdulbosir degan kishi, assalomu alaykum. Bomdod namozida jamoat farzini boshlasa, sunnatni o'qish kerakmi yoki keyin o'qisa ham bo'ladimi? Imom Muhammad birinchi farzni o'qish kerak deganlarni umuman Hanafiy mazhabimizda qanday deb savolmoqda. Bomdod namoziga kelgan odam bomdod namoziga farz boshlangan bo'lsa, sunnatni o'qimagan bo'lsa, qaraydi. Agar imom uzun qiroat qilayotgan bo'lsa, alohida joyda, ya'ni o'sha safda emas, alohida boshqa joyda agar sunnatni o'qishlikka ko'zi yetsa, sunnatni o'qib oladi. O'sha ikkinchi rakatga yetishligini imkonini bilsa ham, sunnatni o'qiydi. Chunki sunnat bomdodning sunnati o'sha ravotib sunnatlardan, muhim sunnatlardan. Uni tark qilmaslik kerak. Endi qarasaki, birinchi rakatni ham o'qib qo'ygan, hozir sunnatni o'qisa farzga ulgurmay qoladigan bo'lsa, unda sunnatni tark qiladi. Sunnatni tark qilib imomga iqtido qiladi va bomdodni farzi o'qilgandan keyin sunnat o'qilmaydi. Buni jumhur aytgan, Hanafilarning jumhuri aytgan. Imom Muhammadni gaplari bu o'rinda quyosh chiqqandan keyin men o'qib olishni xush ko'raman deganlar, o'sha ikki rakat sunnatni qaytadan o'qib olish ma'nosida. Lekin jumhur buni qaytib o'qimaydi deydi. Qachon bomdodni sunnati o'qiladi desa, farz bilan birga qazo bo'lgan bo'lsa o'qiladi. Masalan, ertalab uxlab qoldi bir kishi, bomdodga farz bilan qazo qildi. Endi o'tirib, quyosh chiqqandan keyin sunnatni o'qib, orqasidan keyin farzni o'qiydi. Ana o'shanda sunnatni qazo qilinadi. Aha. Ma'rufjon rahmatullohi degan kishi tushunmay qoldi musofirni namozini deb. Qaytadan eshitib ko'rasiz, xudo xolasa ham tushunasiz. Bir-ikki marta eshitsangiz tushuniladi o'tdi, xudo xolasa. Hozircha shu. Ha, Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi tavfiq, hidoyatini bardavom qilsin. Mana bugungi suhbatimizni inshaalloh shu joyda yakunlaymiz. Sabr qilib bizni eshitgan muxlis ahli islom musulmon birodarlarimizdan barchalarga Alloh taolo tavfiq hidoyatlarni ziyoda qilsin, oilalariga tinchlik barakot, yurtlariga samimiyat Alloh taolo o'zi ato qilsin. Aytayotgan suhbatlarimizda xato, nuqson, kamchiliklarimizni Haq taolo o'zi afv qilsin. Barchalarimizga ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarni Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiri da'vana أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته